Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatib boruvchilari, kanalimiz mehmonlari va kanalimiz obunachilari. E'tiborlaringiz uchun ham shaharbob, ham qishloqbob mos keladigan 6 sotix yer maydoni uchun juda ham ajoyib, ixcham zamonaviy uy proyektini taqdim etamiz. Demak, kanalimiz mehmonlari, kanalimizni agar mehmoni bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizda bundan ham ajoyib proyektlar va shunga o'xshash proyektlarni taqdim etib boramiz. O'zingizga kerakli mos proyektlarni kelajakda uy quraman deb uy planlari qidirayotgan bo'lsangiz, bizni kanalimizda topishingiz mumkin. Demak, ushbu uy proyekti bilan tanishtirib o'tamiz. Demak, yerimiz maydoni 20 ga 30 metr, ya'ni 6 sotix yer maydoni. Uyimiz asosiy uyimiz hovlining etagida to'g'rida joylashgan. Chunki nima deydi, uyimizga kirganimizda uyimiz fasadlari ham bir juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgani uchun chiroyli ko'rinishda nima qilishimiz mumkin. Demak, uyimizga asosiy kirishimiz uchun 120lik kalitka darvoza joylashtirilgan. Uyimiz to'g'ridan va o'ng tomonimizda esa 370 metrlik darvoza, ya'ni mashina qo'yishimiz uchun darvozaxonaga kiriladigan xodimiz bor. Demak, bu xod 4 metrga 10 metr ikkita mashina bemalol sig'dirsak bo'ladi. Asosiy kirish qismidan kiradigan bo'lsak, o'ng tomoni chap tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizning maydoni 685 ga 4,5 metrni tashkil qiladi va oshxonamizning orqa tomonida esa hojatxonamiz 160 ga 4 metrli hojatxona joylashgan. Demak, hovlimizda 3 qismga mo'ljallangan 1, 2, 3 qismga mo'ljallangan madida zelenoy zonamiz joylashtirilgan. Bu yerga bemalol meva daraxtlar yoki ko'kalamzorlashtirilgan bir manzarali ko'chatlar joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, uyimizga kiradigan bo'lsak, uyimizda ikkita ustun bilan ko'tarilgan navesimiz bo'ladi va bu yerda to'rt qatorli zinadan kiradigan bo'lsak, zinadan kirsak, birinchi koridorimiz, koridorimizning eni 220 ga, uzunligi 580. Bu tomoniga 655 metrni tashkil qiladi. Demak, koridorimizda o'ng tomonida esa 90 gradus ostida devorimiz qayrilishini hisobga olgan holatda umumiy xonamiz joylashgan. Umumiy xonamizga ham katta-katta derazalar joylashtirilgan. Ikki chekkasiga ustun bilan chiroyli xonaga ajoyib o'zgacha ko'rk berishligi uchun ustunlar uchun joy qoldirib ketilgan. Demak, xonamizning maydoni 5 metrga 7,5 metrni tashkil qiladi. Bu yerga bemalol yumshoq mebellarni joylashtirib, asosiy o'tiriladigan joy sifatida foydalanishimiz mumkin. Ham yaxshi tomoni, kirib keldi, ketdi odamlar bemalol ko'rish uchun katta-katta deraza joylashtirilgan. Hammasi bemalol hovli chiroyli ko'rinib turadi. Demak, koridorimizni chap tomonimizda esa bolalar xonasi joylashgan. Undan bolalar xonasining maydoni 4 metrga 5 metrni tashkil qiladi. Bolalar yotoqxonasining yonida esa 5 metrga 7,45 metrlik mehmonxonamiz joylashgan. Demak, bu yerda bemalol erkaklar va ayollarni kutib olishimiz uchun, mehmonlarni kutib olish uchun bemalol shart-sharoitlarga ega. Demak, bu yerda koridorimiz to'g'rida esa bolalar yotoqxonasi joylashgan. Demak, bittasini qizlar uchun, bittasini o'g'il bolalar uchun ajratsak bo'ladi. Demak, bolalar yotoqxonasi 490 ga 465 metrni tashkil qiladi. Demak, unimiz yonida esa kattalar yotoqxonasi joylashgan. 495 ga 465 metrni tashkil qiladigan kattalar yotoqxonasi va uni o'zini sanuzelar bor. 165 ga 255 metrni tashkil qiladi. Va asosiy koridorni to'rida esa asosiy 160 ga 255lik asosiy sanuzelimiz joylashgan. Mehmonlar va bolalar uchun xizmat qiladigan sanuzelimiz mavjud. Demak, hovlimizning orqa tomoni ham bor. Orqa tomoni bemalol bu yerga bir qator manzarali daraxtlar yoki mevali daraxt ekib qo'ysak bo'ladi. Yoki bemalol bitta orqada bir ko'rinmasligi uchun bitta basseyn loyihalashtirib maqsak bo'ladi. Ham bu tomonda ikkita derazani shamollatish uchun bemalol orqa hovli mavjud. Demak, orqa hovliga o'tadigan bo'lsak, bu yerda 290 metrlik ya'ni yerimiz mavjud. Orqa hovlimiz esa 320 metrni tashkil qiladi. Demak, ushbu uy proyektimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalar obuna bo'lib qo'yishni, videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Kimgadir shu uy proyektimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, Telegram raqamlarimizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat. Xayr, salomat bo'ling.